Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ustozlar yaxshimisizlar? Masalan, hali nima deydilar? Xalqimizda bitta gap bor, beliga tepdi deydi. Ha, ha, ana shundan. Ya'ni san'at to'g'risida gaplashtiradi. Ye, to'g'risi. Men ham shu haqida savol bermoqchi edim, ustoz. Xo'sh, xo'sh. Ha, mana savol. Mana sizlar san'atda 35 yillik tajribalaringiz bor. Shu mana shu hozirgi san'at haqida fikrlaringiz qanaqa? Ha, hozir kunni san'at haqida fikrlaring. Bilasiz mana Bahodirjon, hozir kunni san'at to'g'risida men aytishim mumkin. Ertalab mana ertalab quyosh bir tomondan chiqadi-yu, suv oqyapti. Suv oqyapti. Ke, ke. Mana bu aslida unaqa chaqiriq emas edi-da. Ertalab karney surneydan boshlangan narsa, ya'ni nima uchun endi o'sha biz bilan birga ketayotgan paxtakorlar, paxtakor bu futbol jamoasi. Aslida har kuni qilingan mehnat, mehnat, mehnat borasida mana tushunyapsizmi? Yo'q, tushunmayapman. To'g'ri-to'g'ri. Mana, mana misol uchun, mana ximiyada xossalar bor. Xossalar mana, ana, ana. Mana Lomonosov, Lomonosov degan yozuvchi bo'lgan. Nima uchun qishloqlarda mana bedani, bedani o'roq bilan. Ha, o'roq bilan chalg'i bilan ham uradi, to'g'rimi? Lekin o'sha makkayni qishda bersa ham bo'ladi. Yo'q, tushunmayapman. Mana olchalar, mana gullaganlar. Qarang, qarang, nima? Barno xonim, mana savol nima deb savol berdingiz? Hozirgi kun san'ati haqida fikringiz. Mana aynan shu haqida ikkalamiz javob beryapmiz. Mana, mana boshladik. O'zi mana fundament deymiz, poydevor deymiz. Poydevor uyni poydevori, ha, uyni tom bo'ladi. U hozirgi kunda mana profnasel bilan tunika bilan yopishyapti, shif bilan yopishgan. Mana to'g'ri, mana sutdan misol uchun qaymoq olasan, tvorog olasan, suzma olasan, to'g'rimi? Mana misol uchun qurilish uchun xom g'ish, pishgan g'ish deganlaridek. Mana betondan ajri ham o'sib chiqishi mumkin. Mana aytaylik. Hozir ko'ngilni doimo, doimo, doimo odam o'zi bilan o'zi suhbatlashdi. Ayuch. Yo, yo, to'g'ri, to'xtat, to'xtang, iltimos, iltimos, to'xtanglar. Gaplaringizni umuman tushunarsiz bo'lyapti. Savolingiz nima edi? Hozirgi san'at, hozirgi kun san'ati haqida fikringiz. Biz to'g'ri javob berdik. Hozirgi kun san'atni ham tushunib bo'lmayapti. Tushunib bo'lmayapti. Nima? Эй, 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 эй. Е? Съемка же были автом? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Тохта, манам, бокер. Нима муннай, шоша сана? Кейн, кейн. Ассалам, мухлис чалама? Хирлэ. Каннай сала, думок чоғма, история чама? А, история. Инстаграм чама? Ага. Каннай, бізе манам бүгін, ана, ава, телевизор бокер. Ага. Ма о беш, аншыңа келли. Каннай, мен, каннай, ма о беш? А? А, оқымаган, ана, кара, оқып бур. Ne o? E hakikaten. Ne o bir şey ki? Yaptın kızım. Ne o bir şey mas? MyFi kanalı değildiler. Ha, MyFi kanalı. MyFi'ye kirli. Şaka kirli mi? Şaka kirli mi? Ya, MyFi. Aytkanç bugün bize böyle ana oyu mu? Kim? Ana o. Unta beçası bakı. Ana o. Aken. Ha, vali canım. Ha, vali. İyi, resim geçiyor kongulu. İçin ne yakışı. Hoş tutun. Çocuğunu ne kadar kaytırmadık mı ne? Salon çeker. Bakka bugün. Kaytırış gireydi. Buyla düşün. Ne kadar yol getirsen koçun ne canı diye.